Salom aziz o'quvchilar, BBC 6 Minute English podcastiga bag'ishlangan vokabularlarni seriyalariga xush kelibsiz va bugungi podcastimiz bu 7-chi podcast va bu podcastda biz sizlar bilan low emission zones mavzusida so'z yuritamiz. Low emission zone. Umuman bu mavzu tabiat bilan bog'liq mavzu va asosan ana shu tabiatga chiqarilayotgan chiqindilar va ayniqsa bu mashinalar tomonidan chiqarilayotgan tutunlar bilan bog'liq mavzu. Umuman emission so'zining ma'nosi, demak bu birinchi so'zimiz, emission degan so'z bu aynan ushbu kontekstdagi ishlatilish holati, bu chiqindi ya'ni zararli tutun degan ma'noda ishlatilyapti. Demak zararli tutunlarni emission deyishimiz mumkin. Ya'ni o'sha mashinalardan chiqayotgan zararli tutun emission deb tarjima qilishimiz mumkin ushbu podcastdagi so'zdan. Endi low emission zone degani nima degani? Umuman emission zone degani nima degani degan so'zlarga oydinlik kiritsak, demak bilamizki, ba'zi bir davlatlarda mana shu zaharli tutunlar chiqarish darajasi juda ham yuqori. Misol uchun Hindistonda aytish mumkin, Xitoy aytish mumkin, juda ham havosi ifloslangan davlatlardan biri hisoblanadi ushbu davlatlar, chunki u yerda shu mashinalar juda ham ko'p va zararli tutunlar shu shaharni ustini qoplab oladi ba'zi shaharlarni. Ba'zi shaharlarda esa bu narsalarga cheklovlar o'rnatilgan. Misol uchun Yevropaning shaharlarida, aytaylik Madrid, London, Parij, mana shu shaharlarda maxsus shaharni ichiga kirish uchun maxsus stikerlar, maxsus stikerlar kerak bo'ladi, maxsus ruxsatnomalar kerak bo'ladi. Mana shu shaharlarda, demak, Yevropaning shaharlarida maxsus zonalar yaratilgan. Ayniqsa shahar ichida juda ham gavjum bo'lgan joylarda o'sha transport vositalariga ba'zi bir cheklovlar o'rnatilgan. Bu cheklovlar qanaqa bo'lishi mumkin? Eski mashinalarni kiritmaslik. Misol uchun oldingi mashinalar, chunki ularni zararli tutun chiqarish darajasi juda ham yuqori, shuning uchun u mashinalar umuman shahar ichkarisiga kiritilmaydi. Yoki biror bir aytaylik, o'zini maxsus ko'rsatkichidan yuqori bo'lgan o'sha tutun chiqaradigan mashinalarga ba'zi bir o'sha fainlar qo'yish yoki o'sha jarimalar qo'yish yoki ulardan qo'shimcha pul olish. Mana shunaqa tadbirlar qo'llaniladi. Demak, o'sha shahar markazlarida, asosan shahar markazlarida low emission zone yaratish, ya'ni havoni toza saqlash uchun mana shunaqa demak tadbirlar qilishadi. Demak, low emission zoneni qanday nima qilishimiz mumkin? Tarjima qilishimiz mumkin. Zararli tutunlari kam bo'lgan joylar, zararli tutunlar darajasi past bo'lgan joylarni low emission zone deb ataladi, deb tarjima qilsak bo'ladi. Emission bu zararli tutunlarni umumiy nomi bo'lsa, aynan ana shu zararli tutunlarni ichidagi zaharlovchi moddalar yoki ifloslantiruvchi moddalar pollutants deb ataladi. Pollutants, masalan, uchun carbon dioxide bu pollutant, ya'ni bu ifloslovchi, zaharlovchi degan ma'noda aytishimiz mumkin. Nafaqat misol uchun havoni, balki suvga nisbatan ham ishlatish mumkin. Misol uchun water pollutants deb aytish mumkin yoki kimyoviy zaharlovchi moddalarni chemical pollutants deb atash mumkin. Demak, pollutants degan so'zning umumiy ma'noda zaharlovchi, zararlovchi, zarar yetkazuvchi modda deb tarjima qilsak bo'ladi. Pollutants deb, demak, o'qiladi bu so'z. Pollutants bilan bitta misol aytib o'tsak, misol uchun we should try to reduce pollutants in the air because we want to have fresh air in the city. So we have to reduce the pollutants. We have to reduce for example the emissions. This is mumkin. So we have to reduce the pollutants, we have to reduce the emission level deb aytishimiz mumkin. Ana shu zaharli moddalarni miqdorini kamaytirishimiz kerak yoki emissiyani kamaytirishimiz kerak degan ma'noda. Yaxshi, demak biz agar zararli tutunlarni kamaytirsak, bunga asosiy omil nima? Mana shu narsani qilishimizga asosiy turtki nima? Nima sababdan biz buni qilyapmiz? Birinchidan, bu narsa bizni sog'ligimizga foydali, tabiat uchun foydali va juda ham ko'p atrof muhitga foydali tomonlari bor. Mana shu yerda bir so'z, ya'ni incentive so'zini ishlatish mumkin. Incentive degani bu turtki, biror bir narsaga sabab bo'luvchi omil. Aytaylik, mana shu yerda biz maqsadimiz bizni o'sha emission zone yaratishimizga bo'lgan turtki, demak bu quality of air'ni yaxshilashimiz, o'sha havoni tozaligini yaxshilashimiz. So mana shu yerda misol uchun aytishimiz mumkin, so the incentive to reduce the pollutants in the air is to improve the quality. So the incentive to reduce the air to reduce the pollutants is to improve the air quality. Ya'ni pollutantlarni, zaharlovchi moddalarni kamaytirishga bo'lgan turtki, bu asosiy turtki. Demak, bu yerda ob-havoni, havoni
sifatini yaxshilash. Incentive demak, incentive turdagi omil. Incentive da faqatgina pollutant ma'nosida emas, balki boshqa ma'noda ham ishlatish mumkin. Aytaylik, korxonada ishlayotgan menejerlarni yaxshiroq ishlashi uchun ularga incentive kerak, ya'ni turtki kerak. Va ko'pincha financial incentive degan so'z bilan ham collocation bo'ladi. Financial incentive degani moliyaviy turtki yoki moliyaviy qandaydir bir rag'batlantirish deb aytishimiz mumkin. So, managers need financial incentive to perform well at the workplace. Ya'ni ish joyida o'sha menejerlar yaxshi ishlash uchun ularga doimiy moliyaviy qandaydir rag'batlantirish, moliyaviy turtki bo'lishi kerak. Ularni misol uchun qandaydir pul bilan rag'batlantirib turish kerak ularni yaxshi ishlash uchun. Demak, financial incentive degan so'z moliyaviy turtki deb ishlatishingiz mumkin va juda ham foydali so'z bu so'z, ayniqsa writingda ishlatishingiz mumkin. So incentive so'zini albatta writinglarda kerakli joyda qo'llashni o'rganib olsangiz siz uchun juda ham foydali. Bundan keyingi ishlatilgan ibora bu focus the mind degan so'z. Focus your mind, focus the mind deb aytishingiz mumkin. Focus the mind on bilan keladi, on prepositioni. Aytaylik siz, so for example, you should focus your mind on your studies. Ya'ni siz diqqatingizni jamlashingiz kerak. Focus degani diqqatni jamlash, o'sha diqqatni jamlash, demak focus the mind deb aytsam bo'ladi. So you should focus your mind on your studies. So you should focus your mind on IELTS. Ya'ni boshqa narsalarga chalg'imasdan, balki o'zingni fikringni bir joyga jamlab, mana shu aynan IELTS bo'yicha yoki boshqa narsa bo'yicha o'sha diqqatni jamlash kerak degan ma'noda ishlatish mumkin. Demak, focus the mind degan so'z, focus your mind deb aytsam bo'ladi. Navbatdagi so'zimiz bu kompleks so'zi. Kompleks so'zini biz murakkab deb tarjima qilishimiz mumkin. So, for example, air pollution is a complex problem. Havoning ifloslanishi bu juda ham murakkab muammo. Va nafaqat balki misol uchun mashinalar, balki bu yerda samolyotlarni olish mumkin yoki ishlab chiqarish obyektlarini juda ham ko'p ta'sirlar bor shu havoni ifloslanish uchun. Mana shuning uchun ham biz aytishimiz mumkin, so air pollution is a complex problem, juda ham murakkab muammo. Buni sabablarini topish, ularni yechim topish juda ham murakkab. Shuning uchun this we can say complex. Endi IELTS misolida aytadigan bo'lsak, IELTS imtihoni juda ham murakkab imtihon deb aytmagan bo'lardim. Shuning uchun men example'im IELTS is not a complex test deb aytsam bo'ladi. Chunki IELTS to'g'risini aytsam juda ham murakkab test emas. Aslida bor yo'g'i language test. Language test bu juda ham ko'pchilik topshirsa bo'ladigan test. Misol uchun juda ham specific knowledge kerak emas. Misol uchun fizika yoki kimyo yoki matematika yoki boshqa fanlardan aynan qandaydir bir qo'shimcha effort qilishingiz kerak. Qo'shimcha misol uchun o'sha formulalar yodlash kerak, masalalarni ishlashni bilish kerak, boshqacharoq fikrlash kerak. Lekin til imtihonlari bu ko'pchilik uchun misol uchun generally topshirsa bo'ladigan imtihon. Shuning uchun I wouldn't say that IELTS is a complex. I wouldn't say IELTS is a complex test. It's not so easy, but it's not complex as well. Keyingi so'zimiz bu concentration so'zi. Concentration so'zi bu konsentratsiya degani. Kimyo fanini bilgan o'quvchilar bu so'zni osongina tushunib olsa kerak. Konsentratsiya degani biror bir moddani ichidagi o'sha ichidagi moddalarni qancha foizini tashkil etishi, mana shu narsa concentration deyiladi. Aytaylik misol uchun biror bir aytaylik ichimlikni olib qarasak, aytaylik Coca-Cola yoki Pepsi, uni ichida shakar bor, boshqa kislotalar bor va boshqa moddalar bor. Mana shularni qanchalik ko'pligi concentration deyiladi. So misol uchun ob havo ma'nosida ketyapmiz bu yerda endi podkastimiz. Shuning uchun aytaylik mana ob havoda qandaydir gazlarni miqdori bor, mana shu narsa ham concentration deyiladi. So for example, we should reduce carbon dioxide concentration in the air deyishimiz mumkin. Ya'ni havodagi karbon dioksid konsentratsiyasini kamaytirishimiz kerak degan so'zlar, demak gapni tushunish mumkin. Yoki high concentration, low concentration so'zlar bilan birga keladi. So for example, this air has high concentration of carbon dioxide or low concentration of carbon dioxide. Mana shu yerda mana ko'p, juda ham ko'p miqdorda yoki kam miqdorda degan ma'noda ishlatish mumkin. High concentration, low concentration. Demak, concentration so'zi menimcha tushunarli. O'sha biror bir butun moddani ichidagi qo'shimcha o'sha ichini tashkil qiluvchi moddalarni qancha foizini tashkil qilishi miqdori concentration deb tarjima qilishimiz mumkin. Demak, shuning bilan ushbu podkastimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bu 7-chi podkastimiz edi va o'ylaymanki, ushbu podkastdan ham sizlar o'zingizga juda ham foydali bo'lgan so'zlarni o'rganib oldingiz. Albatta, boshqa podkastlarni
eshitishni ham ko'rishni ham tavsiya qilaman. U yerda ham juda ham foydali so'zlar berilgan. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Yana ko'rishamiz. Goodbye. Take care.